Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Yana bir yotoqxona komplektlarini ko'rishinglar mumkin. Hop, trimovlari ham bejram ishlangan, chiroylikkina. Chekalari parset. Diodlar aylantirilgan. Tumbuchkalarini svetlari 3 xil rasvetkada yonadi. Matraslariga 3 yil garantiya beramiz. Ikki taraflama ortoped. Razmeriga kelsak 1.70 ga 220. Tumbichkadan tumbichkagacha 1.75 joyda egallaydi. Hop, shkafimizga kelsak, bo'ylari 2.15 ga, uzunasi 2.40 joyda egallaydi. Eni 55. Ko'rishinglar mumkin. O'rta polka, tepa sef. Ayollar uchun.